Dasturlarımız davomida huquq buzarliklarga qarshi kurashish va xizmat faoliyatini takomillashtirish oyligi doirasida Toshkent shahar ichki ishlar bosh boshqarmasi patrul post xizmati xodimlari ishtirokida respublika maxsus komissiyasining qaroriga asosan karantin vaqtida faoliyati taqiqlangan aholi dam olish maskanlari bo'yicha nazorat tadbirlarini namoyish etib kelmoqdamiz. Shunga qaramay qoida buzarlik holatlari hamon aniqlanmoqda. Bu galgi o'rganishlar davomida oldin bir necha bor ma'muriy javobgarlikka tortilgan va vaziyatni to'g'ri baholab faoliyatini to'xtatishni o'ziga ep ko'rmagan ustamonlar haqida so'z yuritamiz. Dastlabki manzil Uchtepa tumani Katta Xirmontepa ko'chasida joylashgan tungi klub bo'ldi. Soat tungi 1 bo'lishiga qaramasdan faoliyatini davom ettirib kelayotgan maskan odamlar bilan to'la. Ustiga ustak kalyan xizmati ham ko'rsatilmoqda. Kameramizni ko'rgan ish yurituvchi ham odamlar ham hayrat bilan qarashdi. Ular nazarida karantin allaqachon tugab bo'lgan. Aslida mana shunday maskanlarda sanitariya qoidalarining buzilishi salbiy oqibatlarga olib keladi. Uchtepa tumanida joylashgan Legion tungi klub ishlayotgani ma'lum bo'ldi. Holat yuzasidan joyiga yetib kelganda, haqiqatdan ichkarida fuqarolar gavjum holatda karantin qoidalariga rioya qilmagan holatda ishlayotgani ma'lum bo'ldi. Kalyan xonalar ham ishlayotgani ma'lum bo'ldi. Holat yuzasidan ichki ishlar bo'limiga olib borilib, tegishli choralar ko'riladi. O'rganishlar davomida Yashinobod tumani Farg'ona yo'li ko'chasida joylashgan spa saloni yashirincha faoliyat yuritayotgani aniqlandi. Respublika maxsus komissiyasining qarorida bu faoliyat to'liq taqiqlangan. O'tgan safar o'zingiz o'tiruvdingiz, zalda o'tiruvdingiz. Bizga kelganmiz, xabaringiz bor-a? Tanidingizmi? Shuyot bilan kelganmiz. O'tgan safar ogohlantirib ketganingiz, o'shanda hatto administrator bo'lib o'tirganingiz. Hozir shunga qaramasdan yana sizlar ish faoliyatingizni davom ettiryapsiz, to'g'rimi? Nimaga? O'zingizga to'g'ri xulosa chiqara olmadingizmi? O'sha paytda o'zingiz klientlarni qabul qilib o'tirganingiz. Massaj qiluvchi bu ayollarning orasida yosh qizlarni ham uchratish mumkin. Ular kim, nima sababdan karantin vaqtida taqiqlangan faoliyat bilan shug'ullanishni tanlagan? Soha bo'yicha o'quvi mavjudmi? Bu savollar hammamizni qiziqtirishi tabiiy. 5ta qiz ishlaydi bu yerda. O'qim. 5ta. 5ta qiz. Voyaga yetgan hammasi? Ja, yetgan. Hujjatlar bormi? 5tadan ko'p ishlaydimi? Ne oldu bu? Ne oldu bu? Kim oldu ki? 7 dakika kalmış. 7 dakika mı? Bunu için işte Spa salonlarida massaj turiga qarab narx belgilangan bo'lib, eng arzon xizmat 100 ming so'mdan boshlanar ekan. Demak, bu yerdagi 7 nafar ayol va ish yurituvchining maqsadi kundek ravshan. Aslida massaj xonalar faoliyati tez-tez almashib turuvchi xodimlarning sog'lig'i to'g'risida doimiy ma'lumotga ega bo'lish, sanitariya qoidalariga rioya qilish masalasini nazoratga olish murakkabligidan taqiqlangan. Yashnobod tumani Farg'ona yo'li ko'chasi 13/31 uyda yashirincha ravishda faoliyat olib borayotgan spa saloni tungi xizmat davrida aniqlandi ichki ishlar xodimlari tomonidan. Bu yerda ish faoliyatini olib borayotgan 8 nafar fuqaro Yashnobod tuman ichki ishlar organlari faoliyat muvofiqlashtirish bo'limiga shaxsini aniqlash maqsadida hamda qonuniy chora ko'rish maqsadida olib boriladi. Oldin ham 3 marotaba ma'muriy javobgarlikka tortilgan va shunga qaramay yangi manzilda faoliyatini davom ettirib kelayotgan ish yurituvchi 4-chi marotaba ichki ishlar bo'limi tomon yo'l oldi. Toshkent shahar bo'ylab tungi nazorat tadbirlari davom etmoqda. Natijalar bilan keyingi dasturlarimizda tanishtirib boramiz.